الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz ve muhterem din kardeşlerimiz, siz azizler bilen ibretli dünya deb nomlangan sohbatlarimizni davom ettirishdan bag'oyat mamnunmiz. Buning uchun Alloh taoloning o'ziga shukrlarimizni aytamiz, hamdi sanolar aytamiz. Bugungi sohbatimizda ibrat uchun olingan hodisani devojasi quyidagidan iborat. Mana bir tanishim Jumaga birga boradigan bo'ldik. Yo'lda ketyotib bir hodisani hayrat bilan aytib berdi. Ya'ni u kishiga bir notanish odam telefon qilgan. Siz falonchimisiz deb ismlarini, otalarini, ismini, hamma ma'lumotlarini to'g'ri aytgan. Hamman o'sha siz aytayotgan odam manman, xo'sh eshitaman. Nima deysiz desa, men falonchiman. Falon yili, ya'ni uzoq yilni aytyapti deydi. Sizdan bir savdo moli olgan edim. Shuni pulini bera olmagan edim. Sizni zo'rg'a izlab odamlardan telefoningizni topdim. Xabarini beryapman. Ko'ningiz xotirjam bo'lsin. Men tez orada o'sha haqqingizni olib borib beraman degan gapni aytgan. Mani suhbatdaşım, keçirəsiz, mən sizdən tanıya olmayabən, bunaqa hadisə borganı həm yadımda yox idi, desə, yox, siz yadınızdə məsə bardır, ləki məni yadımda bar, mən palan yili, palan günü şunu agan edəm, ləkin keyin işim yürüşməsdən biraz başımda müşkürlər düşdü, ondan keyin rəsiyyəgə barıb işləşkə məcbur boldum. Bu yerda ham ba'zi bir odamlar meni aldab ketib, bir yil yarim yil sarson sargardon bo'ldim. Endi alhamdulillah ishim yurishib qoldi. Ana birinchi fursat topganimda sizni tanish bilishlardan izlab telefoningizni topdim va ko'nglingizni xotirjam qilish uchun tezda borib qolishimni va haqqingizni qaytarib berishimni xabarini bermoqchi bo'lib sizga telefon qildim deganini aytdi. Keyin yana aytdiki, hozirgacha o'ylayapman, lekin u odamni umuman shaklini ham, ismini ham, qilgan muomalamiz qanday bo'lganligi va u odam aytayotgan haq qanchaligini ham umuman tasavvurimga keltira olmayapman. Hayron bo'lib qoldim, u qanaqa odam ekan deb qoldim, deb bir oz shubhalanish ham borligini aytdi. Keyin yani ko'rasizda yaxshilikka bo'lsa kerak, endi shunaqa odamlar ham bo'ladi degan gaplarni aytib, kelasi juma kuni yana ketyotib, yana gap boshlab, haligi odam keldi. Viloyatlarimizdan birida yashar ekan, meni topdi, ming bor uzrlarini aytdi. Yo'q, keragi yo'q, meni esimda yo'q, o'zingiz qiynalib qopsiz, o'zingiz hojatingizga ishlating deb rad qilishimga ham qaramasdan bir miqdor pulni menga berdi, g'aladonimga solib qo'ydi, lekin hozirgacha ham sanaganim yo'q. Men haligi odamga nihoyatda tashakkurlar aytdim. Shunaqa ham odamlar borligidan xursandman. Menga haligi pulni uncha e'tibori yo'q, lekin shunday o'zini burchini ado etish, birovni haqqini yeb ketmaslik uchun o'zi qiylanib tursa ham, o'zi chin yurakdan Allohdan qo'rqib kelib, birovni haqqini qaytarayotgan odamni ko'rganimdan nihoyatda men hayajonlandim degan gapni suhbatdoshim aytib berdi. Hozirgacha ham hali pulni qanchaligini sanaganim yo'q deydi, bilmayman deydi. Lekin haligi odam ko'zidan yosh chiqib, hayajonlanib, hansirab, shunday demak, birovni pulini haqqini qaytarib berishga imkon bo'lgani uchun Allohga shukr qilaman deb aytganligidan man dedi nihoyatda xursand bo'lib ketdim. Ajoyib bir holatga keldi.
Man endi deydi, o'shandan beri o'sha odamni Alloh ishi yurishib ketsin, hamma tarafi avvalgidan ham yaxshi bo'lib, boshqalarga ham ibrat bo'lsin deb duo qilyapman. Shoyatki boshqalar ham mana birovni haqqini yemasdan qaytarib bersa, Alloh taolo barakot berar ekan, xayr berar ekan deb shu boradagi ishlarimiz, jamiyatimizdagi holatlar tuzalib ketsa degan umiddaman degan gapni aytyapti. Haqiqatan mana shu holat ham bugungi kunimiz uchun ibrat. Atrofga qarasangiz, ko'pchilik qandoq qilib bo'lsa ham birovni haqqini bermaslikka harakatda bo'lib turgan paytda, ana yaxshilar bor, doim bo'lgan, bundan keyin ham bo'ladi. Ana oz bo'lsa ham, o'zi qiylanib tursa ham birovni haqqidan qo'rqib, oxiratni so'rog'idan qo'rqib, ana esdan unutib ketsa ham, ro'bora kelganda kechvordim o'zingizga bo'lsin desa ham unamasdan birovni haqqidan qutulish uchun harakat qiladiganlar, ana shulardan biz ibrat olishimiz kerak. Hamma shunday bo'lishga harakat qilishi kerak. Chunki birovning haqqi degan tushuncha buyuk tushunchadir. Birovni haqqini yemaslik, o'zini halol pok rizqini yemoqlik mo'min musulmonning sharafidir. Birovni haqqi kichkina bo'ladimi, ko'p bo'ladimi, oz bo'ladimi, baribir. Zarracha bo'lsa ham birovni haqqini suiiste'mol qilmaslik kerak. Qachon imkonini topsa tezda qaytarib berish paydan bo'lish kerak. Mabodo o'sha haq egasini topolmay qolganda ham topolmayapti. Umuman umidi uzildi. O odamni ham, merosxo'rlarini ham, qarindoshlarini ham topib bera olmaydi, qaytarish imkoni yo'q. Shunda ham o'zi yemasdan kambag'al kishilarga berish kerak, savobi haq egasiga bo'ladi. Mana ibrat. Ibrat olaman deganlarga yetarlik ibrat. Mana shu birodarimizdan ibrat olish kerak. Birovni haqqini yemaslik kerak. Imkoni topilishi bilan egasiga qaytarish kerak. Bu juda ulkan bir mo'min musulmonlik sifati hisoblanadi. Xayr barakaga sabab bo'ladigan sifatlardan hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni birovni haqqini yemaydigan, haqni haq egasiga yetkazib beradigan bandalardan bo'lishimizni nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.